Kichikka sakrash imkonlar bormi? Albatta bor. Xohlasangiz, teleportni ishga tushiraman. Chempionlarni olib kela olasanmi? Albatta. Teleportni ishga tushiryapman. Vau! Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Qayerdaman? Sizni Aqlvoyga teleport qildim. Aqlvoy? Ha, Aqlvoydasiz. Biz esa uzunlikka sakrashni o'rganyapmiz. Shundaymi? Qiziq bo'ldi-ku. Siz chempionmisiz? Ha, chempionman. Bizga ham uzunlikka sakrashni o'rgating. Mayli, nimalarni bilishni xohlaysiz? Uzunlikka sakrash uchun qancha mashq qilish kerak? Uzunlikka sakrashni o'rganish uchun ko'proq mashq qilish kerak. Har kuni 1 soatdan ko'proq yugurish kerak, ko'proq kelib sakrash kerak. Sakraverib oyoqlaringiz og'rib ketmaydimi? Yo'q, chunki men har kuni maxsus mashqlarni qilaman. Yiqilib tushmaslik uchun nima qilish kerak? Qumga yugurib kelgandan keyin yelkalarni orqaga qormaslik kerak, tekis ushlash kerak. Qilsak chempion bo'lamizmi? Ha, albatta chempion bo'lishingiz mumkin. Agarda men ko'rsatgan maxsus mashqlarni qilsangiz. Kuchimizga kuch qo'shar, badan tarbiya qilish. Qani sen ham barobar, biz bilan ishga kirish. Shodlanamiz, kulamiz, doim tetik yuramiz. Sog'lom bola bo'lay deb, har kuni mashq qilamiz. Qo'llarni ko'taramiz. 1, 2, 3, 4. Biz chaqqon quvnoq voymiz. Biz shunday mashq qilamiz. Biz chaqqon quvnoq voymiz. Biz shunday mashq qilamiz. Mana ko'p narsalarni o'rgandingizlar. Faqat mashq qilishni unutmang. Har kuni mashq qilamiz. Teleport vaqti tugayapti. Sizni qaytarishim kerak. Yoningizga borsak, rostakam sakrashni o'rgatasizmi? Ha, albatta kelinglar. Sizlarni kutib qolaman. Albatta boram. Endi esa selfie vaqti keldi. Kuchimizga kuch qo'shar, badan tarbiya qilish. Bolalar, jismoniy mashqlarni kanda qilmang. Biz chaqqon quvnoq voymiz, biz shunday mashq qilamiz.